Hello everybody, are you ready for the lesson? Let me begin. First of all, subscribe the channel, press like and share it. Today's new theme is syllables in English. Bugün İngiliz tilida bo'g'in turlarini ko'rib chiqamiz. İngiliz tilidagi sözlerde unli harflar har joyda har xil o'qiladi. Bugun men sizlarga birinchi tur o'qilishini tushuntirmoqchiman. İngiliz tilidagi har bir unli harfda eng kamida 4 o'qilish turi bor. Ochiq bo'g'inda o'qilishi, ya'ni söz oxirida i, y harflari bilan tugasi. For example, name, fly. Yopiq bo'g'inda o'qilishi, söz oxirida undosh harf bilan tugasi. For example, bed, tap. 3-chi tur o'qilishi, unli harflar R harfi bilan birga kelganda o'qilishi. For example, garden. 4-chi tur o'qilishi unli harflar E R harfi bilan birga kelganda o'qilishidir. For example, before. Ingliz tilida so'zlarning oxirida E, Y harflari bilan söz tugallansa, juda ko'p hollarda unli harflar alfabetda qanday nomlansa, shunday o'qiladi. Masalan uchun quyidagi jadvalga qarang. A, E, I, Y, O, U. 2-chi jadvalimizda harflar nomlanishi, hozirgina aytib o'tdik va transkripsiyada berilishi. 3-chi jadvalga e'tibor bersak, qanday tovush beradi? Ushbu so'zlarning barchasida deyarli hammasida i bilan tugallangan, ayrimlarida esa y harfi bilan tugallangan. Shuning uchun bu tur o'qilish ochiq bo'g'in, ya'ni so'zning oxirida unli harf bilan tugallanganligi uchun ochiq bo'g'inda o'qilishi deb ataladi. Misol uchun birinchisidan boshlab o'qiydigan bo'lsak, face, plane. I harfiga misollar: he, Pete. I harfiga misollar: file, drive, mike. Y harfiga misollar: my, type, why. O harfiga: pole, home. U harfiga: tube, cube. Ushbu so'zlarni va o'qilish qoidasini o'zingiz uchun yozib oling va doim yodda tuting. Bugun men sizlarga ochiq bo'g'in haqida tushuncha berishga harakat qildim. Keyingi darsimizda yopiq bo'g'in haqida tushuncha berishga harakat qilaman. Kanalda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang va kommentariyada fikringizni yozib qoldiring.